Dunyo o'zi to'la bir armon ekan. Bu armondan odam beomon ekan. Armoni yo'q qandayin inson ekan. Rozilik ham ololmadim otajon. Rozi bo'ling deyolmadim onajon. Tolibi sodiq topilmas, degan edi buyuk alloma. Lekin sodiq shogirdlar shukurki oz emas bu dunyoda. Mohir shogird ustozining qalb qo'ridan tutatgan kasb shamchirog'ini mash'al darajasiga yetkazur. Ustod xotirasin ezgu amal ila shod qilmoq husn xulq va husn odobdan. Kimki bir ko'ngli buzuqning xotirin shod aylagay, oncha borkim Ka'ba vayron bo'lsa obod aylagay. Ustozlaringizga balle, ustozlaringizga rahmat. Sizlarni shu yo'llarga ko'rsatgan, Samarqand san'at kollejiga kelib o'qigin bolam, odam bo'lasan deb sheka bolalarni yuborgan ota onalariga rahmat, ta'zim. Ustozim quvsab mungli bir tor yig'lar. Qaroyib odamga hali to'ymas ekan. Ajal o'z o'ljasin tashlab qo'ymas ekan. Qaroyib odamga hali to'ymas ekan. Ajal o'z o'ljasin tashlab qo'ymas ekan. El sevgan tillarda yashab o'lmas ekan. O'zbek eli sizni sevib qolar bo'ldi. Sog'inib, sog'inib esga olar bo'ldi.